Opa canım meni kamtarlikka yoymang-ku. Qizim shunaqangi aqlli, xushli, uyim joyim deydigan qiz. Bilasizmi? Maktabatta da böyle men yana tağım. Şuna kan yugurup yelip hizmet izi kıladı. Kelinin bor mıdı siz bor dekkine orgeliysizden? Vay aynı kısa şılpıl dağlamcı seyret uğradı. Haa. Vay yeş ki ulgırmıyız aziz deyiriydi. Oğlum. Bay bay bay. Mahfuz abba, ben genişan oğrayım. Kelin kısız, yut kızmıyız. Ben genişan oğrayım. Doğru mu abba? Topba doğru. Aybke buyurmayız. Oldun qaysi mahallada yashagansizlar? Bizim mahallamiz Bodomzorda bo'lgan. Bilasizmi, qo'shnilarim kirdi chiqdini yoqtirmaydi. Kirib bir narsa so'ramoqchi bo'lsangiz, darrov yugurib uyga kirib ketadi, g'iybat qiladi. Chiqqaningizni gapiradi, kirsangiz kirganingizni gapiradi. Nechta odam keldi, nima olib keldingiz, hammasidan xabardor. Keyin bunday qarasamchi, asgina pul zarr bo'lib qoldi de. Dang'illama uchastkani sotib, mana mash kichkinagina uychaga kelib qo'ndik, xudoga shukr, qo'shnilarim tilla bir-biridan yaxshi. Axir aytishadi-ku. Uyoma qo'shni oyin. Topa to'g'ri. Qo'shningiz yomon bo'lsa, kun bermaydi. Topa to'g'ri mana. Mana ham qo'shnilarim shunaqa edi-da. Voy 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 voy, g'iybatdan tinishmasdi ya. Qiladigan ishlari yo'q. Ishlashmaydi. Faqat o'tirib olishadi-da, g'iybat qilishgani qilgan, qilishgani qilishgan. Oxiri nima qildi? Mana mana shunday ko'chib qutuldim qo'shnilardan. Hozirgi qo'shnilarim sizlar aytganda rosa yaxshi qo'shnilar. Qarang, bir xil. Şu qo'shni yaxshi bo'lsin aka. Voy. Vaalaykum assalom. Ko'p yashang. Haliga qizim bo'ladi. Yoqdimi? Menga qarang. Mana shu qizingizni bersangiz ham berasiz. Bermasangiz ham berasiz-da. Bo'ldi. Bu yoqni to'y. Voy, o'zim o'rgilaysizdan. Nima deyshti? Voy. Sovchilarni ham mana kuzatib qo'ydim qizim. Xoling axiri qidira qidira so'rab surishtirib kuyov topdi. O'g'lini puli bormikan? Yo otasini puliga yasharkanmi? Ha qizim ha. Bu nima deganing? Kuyov bola nufuzli bir katta tashkilotning hisobchisi ekan. Unda bo'ladi. Puli bor ekan. Nima, yomon qaraysiz? Bilganim yaxshi-yu. Xo'sh, qani endi shartlashganimizdek pulni cho'zingcha. Jim bo'l. Qanaqa shart? Qanaqa pul? Uyating bormi sani? Dugonalarim bilan boradigan joyimiz bor. Qani bering pulimni. Siz odobli qiz bo'ldi deysiz. Bo'ldim mana. Endi bering pulimni. Senga hech ham aql kirmadi, kirmadi. Ha, gap bilan bo'lib so'ramabman ham. Qorningiz ham rosa ochib ketgandir. Istasangiz yuring, biron joyga borib tamada qilib olamiz. Shu yerda gaplashib qo'ya qolsak-chi? Mabodo bir-birimizga to'g'ri kelmay qoladigan bo'lsak, chiqimga tushib qolmay. Uchrashuvga chiqqan qizlarim orasida bitta siz mana shunaqa dedingiz. Mayli, siz nima desangiz shu. Yuring. Sherigingiz chiqmadi. Singiljonim, bu jiyaning kelin bo'lgandan keyin o'zgararmikin? Opa, nimaga xavotirlanasiz? Hozirgi qizlarni bilasiz-ku. Bitta gap kamlik, ikkita gap ko'plik qiladi. Erga tekkech aqli kirib qoladi. Hech qisi yo'q. Mana meni ko'ring, qanaqa edim. Shahnozadan o'tib ketardim. Hozir qarang, qanaqaman. Kuyovingiz gah desa qo'liga qo'naman. To'g'ri aytasan, seni jonim. Ha, boshida yakka yolg'iz qizim, erkak qizim deb juda taltaytirib yubordim shekilli. Endi esa o'zim xavotirdaman, senam. Ishqilib, san aytganingdek, kelin bo'lgandan keyin o'zgarib, yaxshi tomonlarini ko'rsatsin. Menga qara. Ana sovchilaring nima deyishyapti? O'shalardan gapir, jon sinim. Yo'l borguncha siz bilan qizingiz rosa maqtadi. Voy rostdanmi? Voy.
emas. Ha bu aylanıp tez kelaman deb shuncha yo'q bo'lib ketasanmi jon qizim? İnsofing bormi o'zi? Ha bunaqa kech yurishlaringni yig'ishtir jon qizim. Oyi, bu oxirgisi. Boshqa bunaqa qilmayman. Voy, hay qiz. İçib olganmisan nima balo? Yo'q, nega ichaman? Mana ichganga o'xshaymanmi? Ha nimaga unda? Ko'zlaring qizargan, sarxushsan. Qizlar bilan diskotekada bittimiz to'kulguncha mazza qilib o'ynadik. Oyoqlarim, yelkalarim og'rib ketyapti. Bo'ldi, bunaqa qaramang. Dam olaman. Voy. Oyijon. Ha, bolam. O'ynanib ketay, bo'ylaringdan o'rgilay ya. Kelin bilan uchrashgani ketyapsan? Ha, ona, shu kelinizga qolsa hech men chiqimga uchirmasa. Bugun ham bir bor aylantirib, bu narsa beray unga. Sog'-salomat bermasam bo'lmaydi. Ha, bolam, to'g'ri qilasan. Kelinni yaxshilab aylantirgin, do'konlarga kirib chiroyli-chiroyli ko'ylaklar olib bergin. Keyin qiz bola narsa. Endi har holda baribir qiz bola zeb-ziynatni yaxshi ko'radi-da. Zeb-ziynatlardan olib bergin, ha? Top bo'ladi. Nasib bo'lsa keliningiz kelsa, o'zingizdan hamma ishlarni olib, ancha tinib-tinchib qolasiz. O'zingizga bitta yelpig'ich sotib oling. Hali zahar qaynonalarga o'xshab yelpib, buyruq berib o'tiraverasiz. Bolama, bolama. Xudo saqlasin unaqa zahar qaynonalardan. Keyin qiz bola ham birovni farzandi. Men seni qanday popalab katta qilgan bo'lsam, kelinimni ham onasi xuddi shunday popalab katta qilgan bolam. Voy onajonim, ey, qazlashdim-ku, bilaman, bilaman. Sizdan zo'r qaynona chiqar xudo xohlasa. Zo'r qaynona chiqar. Mayli, bir duo bering, men bora qolay. Ilohim amin. Allohim ilohim. Baxtingni bersin bolajonim. Baxtli bo'linglar. Sizlar baxtingizni ko'rib, rohatda, farog'atda yurayin. Ilohim, umringizlar uzoq bo'lsin. 100 yoshlardan oshib, pirupa davlat bo'lib yuringlar. Amin. Alloh akbar. Baxtingizlar ko'p. Mayli onajon, yaxshigina o'tiring, o'zingiz ehtiyot qilib. Bo'pti, bolajon. Omadingizni bersin. Bo'pti, bolajon. Ehtiyot o'tiring. Aynan. Obbo, bu qizga hech aql kirmadi. Shu yoshga kirib hali burni ham to'g'rilanmaydi. Ertaga turmushga chiqsa ham shu ahvolni qilib tursa, voy nima bo'ladi? Iya. Ha bu qizim boshim og'riyapti, biron joyim og'riyapti demagandi-ku. Ha, mayli. Voy. Ha? Alo? Ha, qo'shinjon, rahmat, yaxshi. Ha, uydaman. Tinchlikmi? Ha, bo'ldi. Hozir dorixonaga chiqib, o'zim olib keberaman. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Eh. Qaraganingda o'g'ilmi, qizmi, farzanding bo'lgani yaxshi ekan-da, yolg'izlik yomon. Qaraganda mana hozir endi hech kimi yo'q. Bitta dasyorga muhtoj qo'shdim bechora. Bo'ldi. Shuni dorisini olib kelib beray qo'shnimga. Uydagilar yaxshimi? Yaxshi. Ha, sovqatdingizmi? Yo'q. Yaxshimisiz? Bu yog'iga kuzatmang o'zim. Kelib qo'ydingiz-ku. Xo'p. Ertaga ko'rishamizmi? Agar xo'p desangiz, kechki payt birga ovqatlanardik. Mayli, o'ylab ko'ramiz. Ertaga bo'lursin. Yaxshi boring, xo'p? Xo'p. Belarusiyani ikki qopda bo'ladimi? Bo'ladi. Hech bilakan? 10 ming so'm. Ha, mana 10 ming so'm. Kim? Mana bu dori. Qanaqa kasallikka dorisi? Bosh og'rig'i dorimi? Bu opa psixotrop dori vositasi hisoblanadi. Nima turib?
bu xuddi giyohvand modda degan. Ha ha oyi, yo'lda boshim og'rib qolib bering. Oyi, deng yurasiz, sizga nima qildim? Sen qachon ulgurding bu yo'lga kirishga? Ha? Oday tamam qilding ko'rmayni. Oyi, bering, bitta ichaman, boshqa qaytarilmaydi, bering oyi. Yo'q. Oyi, bering, boshqa qaytarilmaydi, bering oyi, qoching. Kızım! Adayı tamam kıldın ki o kızım. Nımalar kılıp koydun. O neyin adı kıldın ki o? Vay xudoga shukr, xudoga shukr. Kecha telefonda bir gaplashib olaylik deganingizga xayolimga ming bir o'y kelibdi-ya. Endi to'yi cho'zib nima qildik? Yoshlarni tezroq bir-biriga yaqinlashtirib qo'ysak, baxtli bo'lsa shu bizani baxtimiz emasmi? Ixchamroq qilib to'yi o'tkazib yuborsak, bo'ldi, bo'ldi, to'y bo'lib ketdi. Endi kamko'slarga kelsak, keyin yoshlarga sekin-sekin yil davomida qilib beraveramiz. Vay xudo jonimi, o'rgilib ketay-a. Shu ko'nglimdagi gapni topdingiz-da. Faqat mana shunaqa xayol bilan yurgan edim-da. O'rgilib ketay, aylanib ketay, ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Tezroq to'y qilaylik deb yurgandim-a. Xudo jon, unda men to'yxona topayin-a. Keyin vaqtini aniqlashtirib, belgilab to'yni boshlab yuboramiz-da. Nega siz topar ekansiz? Hamman ham siz bilan birga yurib, to'yxonani izlab chiroyli to'yxonada mazza qilib, do'st dushmanimiz kuysin deyman-da. Zo'r qilib o'tkazaylik. Nima dedingiz? Voy rahmat. O'rganib ketay, rahmat. Bo'ldi, birga yuramiz. Bolalarimiz baxtli bo'lsin, ilohim. Ilohim, qani duo qiling bu bizga. Ilohim, men bolalarimiz baxtli bo'lsin, shular rohatdan rohatlanib ko'rib, tezroq to'ylarni tezlatib olsin. Ilohim, ilohim, amin. Allohu akbar. Voy rahmat. Bo'ldi, men boray. Bo'ldi. O'g'limdan suyunch olaman. Xo'p bo'ladi, xo'p. Hoy, uyquchi. Uyg'on. Uyg'on endi. Qachon keldingiz? Xo'z keldim. Uxlab qopman. Qachon kelsam uxlab yotgan bo'lasan? Ha, biron joying og'riyapti? Yo'q. Sopa sog'man. Ha, unda oshxonaga chiqib, oyimga qarashib olgin. O'qitdi, o'zlari o'rnatdilar. Xo'p, boshla. Alo, ha qizim. Yaxshi o'tiribsanmi, tinchmisan? Oyi, men boshqa kuta olmayman, tushundingizmi? Jon qizim, yana ozroq sabr qil. Yodingdan chiqib ketadi, unutasan. Jon qizim, nimaga tushunmaysiz, oyi? O'tirishda jinni bo'lib qolaman. Yo, hoziroq olib kelasiz. Yo, bo'lmasam. Bo'ldi, bo'ldi, jon qizim, sen tinchlan faqat. Bo'ldi, xo'p. Bo'ling, bo'la qoling, kutaman, tezroq bo'ling. Shahnozani aytaman. Sal o'zgarib qolgandaymi? Ha? Hali qarasang, tezda jahli chiqib ketadi-da. Hali qarasang oshxonaga kirib uxlaydi. Hali qarasang xonasiga kirib uxlaydi. Senga shunaqa tuyulmayaptimi? Yo menga shunaqa tuyulyapti, xolosmi? Endi
yenge çıkan kilin, moslashilmayotgandir da oyijon. Uxlab qolishga kelsak, har kuni azonlab turib, ko'cha supurgandan keyin charchayotgandir. Ha. Yo'q, o'zim ham shunaqa deb o'yladim. G'alatida. Mayli. Unaqa bo'lsa-chi, bo'ldi. Bundan keyin vaqtli turmasin. Toyib uxlab olsin. Xo'p, oyijon. Aytib qo'ygin, xo'p? Rahmat, oyijon. Shahnoz. Hola, bir. Chekigan shimimni cho'ntagiga pul solib qo'ygandim. Hozir joydan topolmayapman. Yo'q joyda. Uyda yashayotganini ko'rmadingmi? Yo'q. Joyda turgandir, qarab ko'ring yaxshilab. Yo'q, izlamagan joyim qolmadi. Anchagina pul edi-da. Sizga bir gap aytsam maylimi? O'tiring. Oyijon bizni xonaga kirib, tekshirib yuribdilar. Meni ish bilan ko'chaga chiqarib yuboradilar-da, keyin sekin. Jinnimisan? Nima, oyimlarni olgan demoqchimisan? Yo'q, bola. Alayki. Shartdamsizlar? Mana yangi ko'ylak oldim. Xurshida xolangni to'ylariga. Qalay, yaxshimi? Yarashdimi? Sadaqana. Rangi rosa chiroyli ekanda. Qizim, yarashibdimi? Zo'r oyijon. Oyijon, pensiyangizni oldingizmi deyman? Yo'q, pensiyamni olganim yo'q. O'zim pulim bor edi. Ha, buyursin oyijon, juda ham yarashibdi. Rahmat, rahmat. Rosa rangi yoqdi-da. Mana. Xo'p, oyijon, xo'p. Ha. Xo'p, nima qilay, jon seni jonim, yordam ber, ayt, nima qilay? Chaqirsa bormang. Qo'ng'iroq qilsa ko'tarmang. Siz aytganini qilaversangiz, qanaqa qilib tashlaydi opa? Bir oycha bormang ham, qo'ng'irog'iga javob ham bermang. Tushundingizmi? Foyda berarmikin? Erga bersam, tashab ketadimi deb o'ylagandim. Hayoti o'zgararmikin degandim. Endi bu yog'iga eri, qaynanasi bilib qolsa nima bo'ladi? Siz aytgan nima qiling? Mana ko'rasiz. Hiç narsa qilmaydi. Voy ana, yana qo'ng'iroq qilyapti, nima qiling? Javob bermang, javob bermang. Siz uyga boravermang ha deb. Aytganimni qilavermang. Erga berib, bekor qildikmi deb o'ylayotman. Ish qilib, jiyaningiz siri fosh bo'lmasa bo'ldi. Xavotirlanmang. O'sha tabletka qo'lida bo'lmagandan keyin sekin asta tashlaydi. Ey bo'pti opa. Men boray, bilasizku kuyovingizni jahli chiqadi. Siz kel deganingizga keluvdim. Bo'pti opa. Mayli. Ozginasiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Bora qolay. Bo'pti. Jonim. Telefonlashamiz opa. Nimalar qo'ydim? Oyi, eshik oching. Oyi, bilib turibman uydasiz.
açın. Hızı hamı koşulları zoya kuturuz ama. Şarmanlı baba sizden açın işte. Ayı, sizden iltimas, okur gibi marta edemem. Okey verin. Ayı. Ayı, açın geçin. Oye, nazamı ben oye. Oye, oye, iş değil mi? Oye, oye. Oye. Çıdanı yapman. Oye, iş bürüzdü. Selamünaleyküm. Waalaikumussalam. Akiliniz kayıldı. Yine uyuyordu mu? Yok, uyuyordu yok. Kırlarınızı yayışını unutupsuz dediğimi bilemem. Buradan ege menge cahil kılıp, tarak turuk kılıp çıkıp gitti de kayıkadır. Bolam. Şu... Hadi işte ona, cahil çıkmasın. Küçük bir anlaşılan gitgendir belki. Kelin oluşta adaşmadık mı kendi bu olup kolu yapman? Yine kadar iyisiniz. Bizim ensimi yaptı şekilliydi. Telefonu bir daha gelmedi mi? Cahil kılıp çıkıp gitgenden kim koyan durdu. Onamın buranın arzıda bir çakıp o gendirdi. Bu masa uyum asabileşmeydi ki bunaka. Senge şükürlerini rava kurgen onayını keçir. Men hata kıldım. Yakşılar soruşturmadım. Yakşayan bulup koyanımız. Mayla, bola canım. Sen hafa bulmayın, hop. Seni yaxşı kızga üylendiremen. Bana kurasan, endi soruşturamen. Endi geç, oycan. Bunu mu degenin? Men size iş olmayayım. Nama? Ahır, o... Men onu bu yoldan alıp çıkamam. Madajada hamma ham xato qiladi. Ah, bolama, bolama. Ayrim xatolarni tuzatish qiyin, bolam. Axir biz ikkimiz unga yordam bermasak kim yordam beradi? Men bilaman, Shahnoza irodali. U bu boladan qutuladi. Jon. Bilmadım ha. Bilmadım bolam.
Nahotki bu yo'lning oxiri o'lim.